Manga qara, bozorga sarpa oldirgani ketganingda 10 xil готовый турецкий zo'r zo'r ko'ylaklardan oldirgin, tushundingmi? Manga burungi zamondagi materiallardan bir uch to'rt xil tashlab ketuvmidinglar yoki tashlab ketmamidinglar? Nima deyapsiz, kelinposhsha? Ayo, hech narsa, ishimni qila qoling. Kelin ko'ylakniyamchi, eng oxirgi trendga chiqqanini, eng qimmatini, eng dahshatini oldirgin, xo'pmi? Man opajon kiygan kelin ko'ylaklarni kiyganmidim? Vizajist puliniyamchi, kuyov boladan avrasang olasan. Yo, adashtiryapmanmi? Nima? Yo'q, zo'r ko'ylak kiyganman. Qalin pulichi 2000 dollardan kam bo'lishi kerak emas, kuyov bolaga tushuntirib qo'ygan. Ha, bo'ldi, xo'p, opa. 2000 dollar? Manga 200 dollar ham berishmagan. Kelin, tez tez choy qo'ying. Mahrga nima so'rasam ekan, opa? Mahrga. Mahrga gelik so'rang. Adashib ketdim. Qoling.